Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gullar, aha. Bugun juda yam ochilib ketibsiz-ku. Rostdanmi? Bo'lmasam-chi. Rosa ham chiroylisiz. Gaplaringiz rost bo'lsa, men aytgan sovg'a qani? Sovg'ami? Bo'lib qoladi. Qachon bo'ladi? Kutish jonga tegdi-ku. Mendek ishqingizda devona oshiqni kutsangiz kutibsiz-de. Nima? Osmon uzilib yerga tusharmidi? Yo. Suvli teskari oqib ketadi. Lekin men sizdan xafaman. Iye, xafa bo'lsangiz, o'zim xursand qilaman. Qanday qilib? Mana ko'rasiz. Sizga va'da qilgan sovg'amni keyingi haftada yetkazaman. Xo'pmi? Ko'ramiz. Keyin sizni baxtli qilaman. Rostdanmi? Va'dami? Yoki yana yolg'onmi? Siz yaxshilab bilib oling. Men hech qachon yolg'on gapirmayman. Tushunmadim. Oyi, bu yerda nima qilyapsiz? Sen bu yerda nima qilyapsan? Kap-katta erkak. Begona xotin bilan uyalmaysanmi? Qo'l ushlashib turgani. Sharmanda. Oyi, sekinroq gapiring. Ey, tush oldimga. Sharmanda qilmang. Siz boravering, men orqangizdan boraman. Hoziroq yur dedim senga. O'tir mashinaga. Bo'l. Sen suyuqoyoq. Birovni eri bilan yurgani uyalmadingmi? A? Qanaqangi yengiltak xotinsan? O'ylab gapiring. Agar yana bir marta o'g'lim bilan birga yurganingni ko'rsam, seni sochlaringni bittalab yulaman, tushundingmi? Etagingni yig'ishtirib ol. Shaytonning balosi, bolamga osilma. Buni xotini bor, Gulday. Balo. Sharmanda. Eshitaman. Nastaran, yaxshimisan? Men Turbekman. Telefon raqamimni qayerdan olding? Nega menga qo'ng'iroq qilyapsan? Nastaran, senga aytadigan gaplarim bor. Aqlingni yeganmisan? Endi men oilaliman. Boshimda erim bor. Menga umuman telefon qilmagin. Shoshma, Nastaran, gapimni eshitgan? Hech nimani eshitmayman. Menga boshqa telefon qilma. Tushundingmi? Nega u menga telefon qilyapti? Bu haqda hech kim bilib qolmasligi kerak. Hech kim. Oyi, to'xtab turing. Shu yerda gaplashib ola qolaylik. Ichkarida keliningiz bor-ku. Tashqarida qo'ni-qo'shnilar bor. Shu yoshimda seni orqangdan sharmanda bo'lishni xohlamayman. Qani kir uyga. Oyi. Yur dedim. Oyi. Sen bola bugun meni sharmanda qilding. Qayerdagi bir ko'chada qolgan megajin bilan don olishib turibsan. Seni Guldek oilang bo'lsa bolam, seni yaxshi qizga uylantirib qo'ydim. Bib binoyda yashayapsanlar. Yana senga nima yetmayapti bolam? Oyi. Biz shunchaki gaplashib turgandik. Sen meni aldama. Ko'zlaringni lo'q qilib menga yolg'on gapirma. O'sha yerda seni savalab urgan bo'lardim. Kerak bo'lsa hali ham kuchim yetadi.
Dedeyim bilen çelişkenimden keyin boşka turmuş kurmadım. Umurumda senge bağışladım, bolam. Oge otanı kolda kalmasın. Mihrige muhtaç bolmasın. Bir közlep seni katta kıldım. Hiç kimden kam kılmadım. Yığıp, terip, toy kıldım. Menge korsatken kerametin şu boldı mı? Kanakengi bir tarbiye bol yapsan. Oye, boldı. Vahıma kime? Vahıma kıladigen iş kıldın. Ondan kora o şehirde yer yorulsayı yerini tagige kırıp geçsem. Oye, bunca o zizi yer görasız. Kamsitmeyin o zizi oye. Kamsitemen de. Ha bu gepler kudamını kulağı geyti borsa nime boladı? Nastarın bilip kosa nime boladı? Güldeyi oylayın buzulup ketadiko nokas. Şunu oylayıpsan mı sen? Oye, nastarınge bildirmeyimiz. Nime dedin? Bildirmeyimiz? Küçede yaşa bir mokçu musun? Şu dakikadan boşlap yığıştırasan. Eğer yığıştırmasın, kurasan menden. Çündeyim ha? Gepleşip oturgendik. Sabır. Ona skip kondu. Zencel kotargendir, ihtiyat bulma değil mi? Nege men ihtiyat buluşum kere? Uşalan doğur, atrofke karamagin. Onası ortadan kuzatıp kegin. Eh, dugona can, balıkını koldan çıkarıp sandı. Niye koldan çıkarırken mi? Onası tutu ogen bolsa, oğlanı sen bile uçuraştan kaytaradı. Kaytarıbam korsun çı. Cemşit menge vada bergen. Meni taşlap hiç qayerge ket olmaydı. Dugona can, sen kuruq vadege şanıp oturpsan. Senge bir maslahat beriman. Nima maslahat? Korışkanımız aytaman. Qayerda korşamız? Qardongi joyda. Bo'pti. Xo'p. Cemşit, gapimni tushundingmi? O'sha megajim bilan qayta ko'rishmaysan. Bo'pti, oyi. Sen meni ko'zlarimga qara. Hozir menga bo'pti deb, ertaga yana qilig'ing chiqib qolmasin. Sendan qattiq norozi bo'laman. Meni qon qaqshatmagin, bolam. Xotiromay. Yosh bola emasman. Sen bir musulmonni bolasini nikohingga olding. Bechora bor umidlarini senga bag'ishlab keldi. Seni halol jufting, bir yostiqqa bosh qo'ygan umr yo'ldoshing. Unga xiyonat qilsang, gunohga qolasan, bolam. Menga gunohkor o'g'ilni keragi yo'q. Erkak kishiman deb kerilib yuribsan-da o'zingcha. Bilib qo'y. O'sha senga ilakishib yurgan ayol ko'chaniki. Senga hech qachon vafo qilmaydi. Ko'chadan topganing ko'chaniki bo'ladi. Shuni ikki quloqing bilan ham eshitib ol. Oyi, nastaranda ko'nglim yo'q axir. Uylanmayman desam ham o'zingiz majburlab olib berdingiz. O'shira vazingni. Nastaranda odobli aqlli qiz yo'q. Bo'lsam kimga uylanarding-a? O'sha paytda o'zingni topgan bir tayinli qizing yo'q edi. Men topgan bo'lsam ham oilasini so'rab surishtirib, yetti-pushtini surishtirib keyin oldim. Biror kamchilik ko'rdingmi? Oy Jamshid. Aqlingni yig'ib ol, bolam. Agar yana bir marta qiliq ko'rsatayotgan bo'lsang, meni ona demaysan. Ana, kelyapti. Jamshid degani buni nimasiga oshiq bo'ldi ekan? Unchalik chiroyli emas-ku. O'sha Jamshidni bir ko'rishim kerak ekanda. Bu uni pullari g'uchyapti. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Xo'sh. Jamshid akam bilan turgandim. Onasi kelib qolsa bo'ladim. Bolasini olib ketdi. Onasini gapidan chiqmaydigan qo'ymadingmi? Toba. Nega unaqa deysan? Onasi sharmanda qilib ketdi-da. Nima qilsin bechora? U ham ketishga majbur bo'ldi-da. Ha, mayli. Sen ham endi ko'rishganda ehtiyot bo'lasan. Qanaqa reja aytmoqchi eding? Tezroq gapira qo.
Yo'l bo'yi shuni o'ylab keldim. Oldin o'sha Jamshid akani bir ko'ray. Uni ko'rib nima qilasan? Senga o'zi mosmi, yo'qmi? Oy, Gulnor, menga ayt, aslida u bilan gaplashishing sababi nima? Shunchaki ko'ngil xushlik qilishmi yo zerikkanda vaqt o'tkazishgami? O'zim ham bilmayman. Erim bilan ajrashganimdan keyin yolg'izman. Jamshid aka menga e'tiborli erkak. Nima desam beradi, qizg'anmaydi. O'zi nima ish qiladi? Ofisda menejer bo'lib ishlaydi. Boymi deyman? Nega endi Gulnora uni ilintirib ketish kerak ekan? Bir chorasini top, Hafiza. Shu bo'xonada Jamshid bilan ko'rishib olasan. Qara, o'rtoqjon, sen o'zi yaqinda uylandi. O'zi onasi qiz topib qo'ygan, bo'ldi. Jamshid akaning xotinida umuman ko'yni yo'q. Men bilan gaplashsa, ko'yni yayrab ketadi. Keyin bir ish qilamiz, xo'p? Uni mehmonga chaqir. Uchalamiz biror joyda o'tiramiz, tanishamiz. Axir dugonamsan-ku. O'sha topganing qanchalik senga mos, mos emasligini bilib beraman. Xo'p? Qo'ymaysan-da, Hafiz. Qo'ysang-chi. O'tirsak o'tiraveramiz. O'rta. Onasi ko'rib qopti-ku. Endi bolasini bo'yniga arqon solib o'tirmasin-chi bu gaplarni. Chiqadimi? Biz har qanday arqonni uzishga tayyormiz. Zo'r sanda dugonajon. Ketdikmi? Ketdik. Ko'ramiz yigitini qanaqa ekan. Mana bundan buyurtmoqchi bo'larkan. Nima, bir tanladinglarmi? Hozir sherigimiz kelish kerak. Keyin tanlaymiz. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Jamshid aka. Yaxshimisiz? Jamshid aka, tanishing. Bu dugonam Hafiza. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sizlarni tanishtirmoqchi edim. Yaxshi, rahmat. Gulnora, sen bilan alohida gaplashib olishim kerak. Hafiza meni dugonam. Undan yashiradigan sirim yo'q. Ikkalamiz haqimizda gaplashib olmasak bo'lmaydi. Mayli, unda men ketaman. Yo'q. Qayoqqa ketasan? Gulnora, sen gaplashib ol, keyin telefonlashamiz, gaplashib olamiz, xo'p? Mayli, yaxshi o'tiringlar. Jamshid aka, bu nima qilganingiz? Xafa bo'ladi deb ham o'ylamaysiz? Nega uni bu yerga boshlab kelding? Nega uni men bilan tanishtiryapsan? Nima bo'pti? U meni eng yaqin dugonam. Lekin ikkalamizni o'rtamizdagi munosabatimizni boshqalar bilishi shart emas. Nega jahli chiqyapti? U menga begona emas. Ustiga ustiga ikkalamiz turmush quramiz-ku baribir, to'g'rimi? Jamshid aka, ko'zlarimga qarang. Gapim to'g'rimi? Gulnora, men uylanganman. Oyim, sen bilan uchrashib yurishimga qattiq qarshilik ko'rsatyaptilar. Qarshilik ko'rsatadilar-da. Boshida jahllar chiqadi. Keyin rozi bo'ladilar. Axir siz meni yaxshi ko'rasiz-ku, to'g'rimi? Xotinimda ko'ynim yo'q degandingiz. To'g'ri. Lekin hozir vaziyat juda ham qaltis. O'zim ham Oydekkina kelin, gap so'zi muomalasi joyida, ismi jismiga monand chiroyli. Jamshidga buni nimasi yoqmayapti, hayronman. Voy, oyjon. Nima qilib turibsiz u yerda, keling. O'zim shunchaki. Qizim. Agar ishlaringizni tugatgan bo'lsangiz, sizda gapim bor edi. Xo'p bo'ladi, oyjon. Qizim. Bilaman, hali yoshsiz. Turmushni kir-chikirlarini hali yaxshi bilmaysiz. Men sizga aytmoqchi bo'lganim, ayol kishi eriga e'tiborli bo'lish kerak. Oyjon,
Mendan nimadir o'tdimi? Ha, yo'q, siz noto'g'ri tushunmang. Faqat o'zingiz uchun bilsangiz bo'ldi. Endi bu erkak kishi ko'chani odami. Har kuni ishda bo'ladi. Qancha odamlar bilan gaplashadi. Ko'rishadi ular bilan. Biz ayollar esa ularni uyda kutamiz, qizim. Kelganda chiroyli qilib, kulib kutib olishimiz kerak. Xo'p bo'ladi, oyijon. Voy, Jamshidni o'zi bitta o'sgan. U juda ham erkatoy. Doim ko'ngliga qarang, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. O'zimni esli kelinimdan o'rgilay. Endi hayotni har xil sinovlariga tayyor turing, xo'pmi? Oyijon, siz xuddi shunaqa gapiryapsizki, mendan qanaqadir xato o'tgandek tuyulyapti. Yo'q, nimalar deyapsiz? Umuman xatolik o'tgan yo'q, qizim. Faqat gaplarim esingizda tursin, xo'p? Xo'p bo'ladi, oyijon. Ha, ishlaringizni qilavering. Agar tugatsangiz, ozgina kirib dam oling, xo'p? Oy, rahmat, oyijon. Mayli. Jamlash olishimiz kerak. To'xting, Jamshid aka. Jamshid aka, to'xting dedim. Nega orqamdan chiqding? Odamlar qarayapti-ku. Nima? Mendan uyalyapsizmi? Bo'ldi. Biz hammasini kelishib oldik-ku. Kelishganimiz yo'q. Men hech qaysi gapingizga xo'p deganim yo'q. Bo'pti. Unda mendan nima xohlaysan? Ajrashing. Turmush quramiz. Birga yashaymiz. Bu aytishga oson. Men shunchaki ajrashib keta olmayman-ku. Ko'yingiz yo'q bo'lgan xotin bilan qachongacha yashaysiz? Bilmayman. Buni vaqt ko'rsatadi. Sen shu yerda qol. Men ishga ketishim kerak. Menga telefon qiling. Kutib qolmadingmi? Tezroq kelmaysanmi? Yaxshimisan? Buncha kech qolding? Ko'rmaysanmi? Ushlanib qoldim. Nimaga xafasan, nima bo'ldi? Jamshid boshqa ko'rishmay turamiz dedi. Shuni ko'nglim sezgandi. Sizda alohida gapim bor deganda bilgandim o'zi. Ey, nima? Hammasiga rozi bo'ldingmi? Rozi bo'lmay qayerga boraman? Boshqa ilojim yo'q. Unga ancha o'rganib qolgandim. Onasi ko'rib qolgani yomon bo'ldi-da. O'g'lini shundoq mendan tortib oldi. Og'zingdagi tayyor oshni ham lalla yeb oldirib o'tiribsanmi? Ha, Jamshidni ko'rdim. Kelishgan. Puli bor. Uni qo'ldan chiqarmasliging kerak. Uni qo'yib yuborma. Qanday qo'yib yubormayman? Baribir Jamshid menga buyurmasligini bilardim. Yuragim sezardi. Mana o'sha kun ham keldi. Bu nima deganing? Indamasdan yengilmoqchimisan? Uni baribir oilasi bor, Hafiza. Men kurashga tushmasimdan oldin yutqizaman, Hafiza. Obbo, soddaginasan-e. Gulnora, menga qara. Jamshidni qo'ldan chiqarma. Shunchalik yaxshi ko'rsang, munosabatlaring uchun kurash. Yonimga kelmasa, bo'ynidan sudrab olib kelmayman-ku. Voy, Gulnora, qo'y sen-chi. U kelmasa, sen bor. Qayerga boraman? Qizil gapirasan. Yoniga bor. Aytishadi-ku, daryo seni yoningga kelmasa, sen daryoni yoniga bor deb. Gulnora, lallayib o'tirsang, Jamshidni butunlay yo'qotasan. Nima qilishim kerak? Baribir tushunmadim. Kurashish kerak. Eh, soddasan edi, onajon. Uni oilasini buzasan. Nima? Oilasini? Qanday qilib? Hozir o'rgataman-da. Bugunoq ishga kirishasan, tushundingmi? Voy, Jamshid aka, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ovqatlanasizmi? Shirin ovqat qilib qo'yibmansiz, yaxshi ko'rgan. Nega eshikdan kirib kelishim bilan ovqatdan gapirasan? Nima? Men senga o'rmondan och qolib kelayotgan ayiqqa o'xshayapmanmi? Nega unday deysiz? Men haligi ishdan qorningiz och bo'lib keldim deb. Menga qara.
Qornim och bo'lsa o'zim aytaman, tushundingmi? Gapiradigan tilim bor. Har holda onam suqov qilib tug'magan. Bor ishlaringni qil. Nega jahli chiqadi Jamshid aka? Men bir og'iz ovqat yeying deb. Assalomu alaykum. Ha? Tinchlikmi? Nimaga kelinni jirkib gapiryapsan? Necha kundan beri kuzataman. Nima bu gapirish? Oyi, ko'rmaysizmi Munizni? Eshikdan kirib kelishim bilan ovqat yeysizmi-mush? Amundo so'rasin, yaxshi keldingizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Tuzuvmisiz deb. Ana undan keyin ovqat haqida so'rasin. Voy, so'raydi-da bolam. Kun bo'yi ishda bo'lsang. Tushlikni ham tuzuk quruq qilmagan deb o'ylayapti. Shunga muammo qilishing shartmi? Kelin, seni yaxshi ko'radigan somsalarni, ovqatlarni qilib o'tiribdi bolam. 2 soatdan beri oshxonadan chiqmaydi. Obbo, oyi, yonini olmay shuningizni. Ey, sen menga qara, nimaga qo'qqan qoziqqa o'xshab turibsan? Bor ishingni qil. Kelinga baqirma. Mana shu baqirgan tillaringni uzib olaman. Xotining bilan xil bo'l. Bor, uzringni so'ra. Nima? Menmi? Aybni bu kishim qilarkanlar u uzrni men so'rashim kerakmi? Hech qachon, oyi. Oyijon, iltimos. Meni hayotimga, oilamga aralashtirmang. Yosh bolamasman-ku. Yetar endi, oyi. Tushunmadim. Xotin meniki. Xolasam urushib gapiraman, xolasam kulib gapiraman. Bu meni xotinim-ku. Aralashtirmang endi, oyi, har narsaga bo'ldi, yetar endi. Qaysar. Otasi ham shunaqa edi. Qandoq yo'lga solaman buni? Alo. Astaran, men shaharga keldim. Nima? Kimsan? Nega meni xotinimga telefon qilyapsan? Senga kim telefon qildi? Kim? Men bilmayman, bilmasam. Bir begona yetib shaharga keldim deb aytdi. Kim bilan gaplashib yuribsan? Kim bilan ko'rishmoqchi bo'lding? Yo'q, men bilmayman. Aldama dedim Nastaran. Aldama. Hozir telefonda aytdi-ku, Nastaran deb sen ismingni aytdi. Shaharga keldim dedi. Kim u? To'g'risini ayt menga. Sen hali ering bo'lib turib, ko'chadan o'ynash orttirib yuribsanmi? Jamshid aka, menga tuhmat qilmang, nimalar deyapsiz? Men hech kimni tanimayman, hech narsani bilmayman. Aldama. Hozir telefonda gaplashdim. Kim bu? To'g'risini gapir. To'g'risini ayt. Kim dedi? Ey, nima bo'ldi o'zi, ha? Nima qilyapsan? Oyi. Buniz, telefonda begona yigitlar bilan gaplashib yurgan ekan. Mana, ko'rishmoqchi ham bo'lgan ekan. Begona yigit? Qanaqa begona yigit ekan? Oyijon, men hech kim bilan ko'rishmadim, gaplashmadim ham, menga ishoning. Sen oyog'ingni urib sindiraman. O'zingni esa bo'g'ib o'ldiraman. Meni g'ururim bilan o'ynashyapsanmi sen hali? Jamshid, o'zingni bos. Men kelinimga ishonaman. U bunaqangi tarbiyasizlik qilmaydi. To'g'ri oyijon. Oyi, yana shuni izi tarafini olyapsiz-a? Menga qaray, bugundan boshlab telefon ishlatmaysan. Ostonadan ko'chaga chiqmaysan. Tushundingmi? Mana shu marazni kimligini ayt menga. Ay, gapir. Bilmayman oyijon, bilmayman kimligini. Menga yolg'on gapirma. Nastaran. Agar telefonda bir marta gaplashganingni eshitsam, mendan yaxshilik kutma. Qizim, sizga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Ey xudoy. Rostdan ham u bolani tanimaysizmi? Yo'q, oyijon, tanimayman. Ko'zlarimga qarang, qizim. Unda menga qo'yib bering. Jamshid meniki bo'ladi. Undan voz kechadigan ahmo yo'q. Menga qara Jamshid. Men u yigitni surishtirdim. Nasarini orqasidan yurgan ekan. Avval sovchi qo'ymoqchi bo'lgan ekan. Ha endi chiroyli qiz bo'lgandan keyin oshiqlari bo'ladi-da bolam. Ha sen jahl qilib kelin urmoqchi bo'lding. Ha erga tegsa ham orqasidan ergashib yurmagandir. Oyi,
Bunchalik ham sodda bo'lmay. Bulachi bir narsani rejalashtirgan. Senchi? Uylansang ham begona ayol bilan yuribsan-ku. Mana ko'rdingmi? Qaytar dunyo. Har qadamingni o'ylab bos. Yaxshi ham kelinim aqlli, tarbiyali qiz. Seni dashnomlaringga chidab kelyapti. Yengil tak kelinlardan emas. Lekin baribir meni qonim qaynab ketyapti. Ha sen muomalangni shirin qil bolam. Ha bunaqangi qo'pol muomala qilaversang, ha kelinni ham ko'ni sovib ketadi bolam. Siz meni ham kechirasizmi oyi? Yo faqat ko'zingiz o'shanizni ko'radimi? Seni nimaingni o'ylashim kerak. Ha sen erkak kishi bo'lsang, o'z uyingda bo'lsang, xohlagan joyingga bora olasan. Ha ayol kishida bunaqa erkinlik bo'lmasa, kelin yangi bo'lsa, hali bir-birlaringni to'liq bilmasdan turib, sen mana shunaqa ishlar qilyapsan. Ha sen kattasan, og'irroq bo'l. Ha erkak kishi har narsaga lovullab ketavermaydi-da. Agar meni o'rnimda siz bo'lganingizda ham siz ham lovullab yonib ketgan bo'lardingiz. Men ketdim. Qayoqqa? Qayoqqa? Ishga. Hay, bugun ish kuni emas, uyda o'tir. Haftada 6 kun ish. Ha bir kun dam olsang nima bo'ladi? Quloq solmaydi baribir. Gulnora. Bu yerga nega keldin? Sizni ko'rgani keldim. Menga qara. Mazlumni qayerdan topding? Ishxonadan topdim. Hoziroq chiqib ket. Nega kelding o'zi bu yerga? Hech qayerga ketmayman. Bo'l, chiqib ket deyapman senga. Oy, nima bo'lyapti? Shumi kelinchak. Chiroylikgina ekan-a. Nastaran, bor ichkariga kir. Nega chiqding o'zi? Jamshid, meni ham ichkariga kirgizmaysizmi? Menga qara, o'zi nega kelding bu yerga? Ijor tashqariga chiqib gaplashib olamiz. Shoshmay. Yur. Nega kelin bilan tanishtirmayapsiz? Jamshid aka, bu ayol kim? Menmi? Men Jamshidni bo'lajak xotini bo'laman. Nima? Aniqrog'i, sendan oldingi xotin. Gulnora, ketdim senga. Muncha qo'rqasiz? Yurayam bor ekanda. Kelib-kelib shundan qo'rqayapsizmi? Nastarim, bor ichkariga kir. Bor dedim senga. Shu gapni aytishing shartmidi? Oilamni buzmoqchimisan? Hoziroq chiqib ket dedim senga. Chiq dedim senga. Qo'y yuboring. Hech qayerga ketmayman. Ay, mana shu yerda qolaman. Nima qilyapsan bu yerda? Ha? Endi shu yerda yashamoqchiman. Nima? Ha. Nima sen esingni yeganmisan? Bu meni uyim. Senga bu yerda joy yo'q. Qani hozir chiqib ket bu yerdan. Meni haydamang. O'g'lingiz bilan munosabatlarimiz yaqin, bilasiz. U menga uylanaman deb va'da bergan. Shu va'dasini bajaradi. Aa. Sen jay katta gapirmayapsanmi? O'sha va'dani unut. O'g'limda o'z oilasi bor. Seni etagingga boshqa osilmaydi. Hoziroq bu yerdan yo'qol. Jamshid, nega qarab turibsan? Hayda bu suvarakni. Nima? Men hali suvarak bo'ldimmi? Jamshidni militsiyaga yozib beraman. Meni aldadi. Qo'ynimni puchyong'oqqa to'ldirdi deb ustidan shikoyat qilaman. O'chir ovozingni. Seni maqsading o'zi bolamni pulini shilishidi. To'g'rimi? Jamshid, ko'rdingmi? Ko'chadan topganing mana shunaqangi shallaqi seni pulingga o'ch bo'ladi. Hozir bir yo'qot.
qarasam ko'nglim aynayapti. Hey, tilingizga qarab gapiring. Sen menga aql o'rgatyapsanmi? Qani chiq. Bu nima qilganingiz? Qo'lingizni oling. Qo'lingizni oling. Svarak. Oching eshikni. Oching. Oyjon. Qizim, men ketdim. Qayoqqa ketyapsiz? Nastaron. Uyimga ketdim, oyjon. Bu uyda ortiq yasholmayman, oyjon. Bu xo'rliklarga ortiq bardosh qila olmayman, oyjon. O'g'limdan xatolik o'tdi. Uni kechiring, jon bolam. Ketaman demang. Issiq o'rningizni sovutmang, bolam. Jamshid akamni menda ko'ngli yo'q. Doim jirkib beradilar. Ana, ko'chadan ham boshqasini topgan ekanlar. Azgina bo'lsa ham o'zingizni o'rnimga qo'yib ko'ring. Men bu uydan ketganim yaxshi. Jonim bolam, hamma ham adashadi. Kechira qoling, qizim. Jamshid, tilingni tishlab olganmisan? Gapir. Nastaron, ayb o'zimda. Meni kechir. Iltimos, ketma. Men bilan qol. Qizim, ko'nglingiz og'riyapti. Bolam xatosini tushundi. Boshqa qaytarmaydi. Iltimos, men uchun qoling, qizim. Men uchun qoling. Oila muqaddas. Uni qadriga yetish kerak, bolam. Oilalaring buzilib ketmasin, jon bolam. Oyjon, sizni yaxshi ko'raman. Juda ham hurmat qilaman. Lekin bu uyda qololmayman. Nastaron, agar sen hozir ketsang, men o'zimni hech qachon kechira olmayman. Xato qilganimni tushunib yetdim. Qadringa yetmabman. Agar mendan yuz o'girsang, men butun umr o'zimdan nafratlanib yashayman. Iltimos, yonimda qol. Eshityapsizmi, bolam? Eshityapsizmi, ona qizim? O'zim o'rgilib ketay, qayting. Jamshid, nega qarab turibsan? Ol. Yuringlar. Yuringlar, bolalarim, yuringlar. O'zim o'rgilay sizlarni. Bitta ishni ham yepla olmadingmi, lapashang? Nima qilishim kerak edi? Jamshid onasi meni sudrab olib chiqib tashladi. Dod solishing kerak edi. Baqir chaqir qilishing kerak edi. Uyni boshga ko'tarish kerak edi. Jinnimisan? Hammaga sharmanda bo'laman-ku. Unda taqdirga tan ber. Jamshid qo'ldan chiqdi. Shunday erkakni indamasdan berib qo'yamanmi? O'zi u seniki bo'lmagan. Birovnikiga osilish shunaqa bo'ladi, o'rtojon. Boshqasini top endi. Men ketdim. Hammasi tamom bo'ldi. Uf.